tabassum bilan barcha mehmonlarga to'y bosh qatori turib mehmon namozlik qilyapti. Assalomu alaykum. Yorqin xo'ja akamiz Toshkentdan keldilar bugungi ko'rsatishga. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. To'ylar qulog'i bo'lsin. Men bekorga Qodir akamdan birga chaqirmadim. Keyin Yorqin xo'ja akam e'lon qilayotgandi. O'yin kulgi qilinadi. Keyin Xudo xolisa chiroyli navbat beriladi sizga albatta, chunki ustozsiz. To'ylar qulog'i bo'lsin. Marhamat. Kebahdi bo'ling. Shiroz ukajonim, tabriklaymiz, baxtli bo'linglar. Avvalambor assalomu alaykum azizlarim. Hamma bizga bugun to'yli muborak bo'lsin. Bugun biz uchun juda ham qadrli bo'lgan, hurmatli bo'lgan, yaxshi ko'rgan ukamizni to'yi, ukajonim juda ham xursandman bugun. Shu kunga birgalikda mana yetib kelganimizga ham, shu kunni mana nasib qilganiga ham. Kelin bolamlar qo'shaqaringlar, qori-qoriya, solih-solihi farzandlarim ota-onasi bo'lib yuringlar. Hammaga xush kelibsiz. Endi bir chiroyli bir muzikali badarak qilib ketamiz-a ustoz. Chiroylashimizdan yomg'ir degan ta'minodanmi? Bizga farqi yo'q bo'laveradi. Biz ham oddiy insonmiz, oddiy bola. Yomg'irdan boshlaymiz, nimadan bo'lsa, Sheroz?